Furi senga savolda. Test pay bu nima? Test pay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligi chi? Qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu test pay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas, Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat test payda. U demak san test pay chun ekaning, ha? Sashka, test turib xuda berdim. Men kimga gapiryapman shuncha? Test pay eng qulay kurslar faqat test pay. Test pay Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Sotdingizmi? Sotmoqchi. Nechiga? 90. Yili? 94. 2014 90 ga sotilmoqchi. Qaytardinglar? Sotildi. Ayting sotilgan joyda. 14-yil. 98. 98. Maska toza, metan. 98. Kim oldi? Xizmat qilsin yaxshi kunlarga qarang. 2014 211 ta yurgan kraskasi toza. 98 ga baraka bo'lyapti. Sotildimi akajon? Nechiga? Nechiga? 34. Yili? 2003. 2003 34 ga baraka bo'ldi. Xizmat sotildimi akajon bu? Qanchadan qaytardingiz? Yili? 18. 18 33 ming yurgan. Brezonga bermadingiz. Sotdingizmi akajon? Qanchaga? 55. Yili? 7. 2007-yil Nexia 1 55 ga chiqib ketyapti. 28 ga bermadinglar. Nechchi bo'lsa bitadi? 30 bo'lsa bitadi. Nomerini aytib keting birdan. Sotildimi, qaytdimi? Bu sotilmadi. Qanchadan qaytardingiz? So'ramadi-ku buni. Sotildimi akajon bu? Qanchadan qaytardingiz? 110. Yili? 18. 18 33 ming yurgan. Brezonga bermadingiz. Ko'ringlar, 2018 33 ming yurgan. Brezonga sotmabdilar. Sotildimi? Nechchi ketdi aka? 68. Yili? 15. 2015 217 ming yurgan. 68 ga toza-ya kraskalari. Suyak butun. 68 millionga Nexia 2 chiqib ketyapti. Marhamat. Sotildimi boshliq? Qanchadan qaytardingiz? 54 ga berilmabdi. Xo'p, obunachilar, Chiroqchi mashina bozori 14 avgust sanasi bilan sotilgan va qaytgan mashina narxlaridan chiroyli bitta qism tushiramiz. Layklarni bosinglar, poddeshkada bo'linglar. Layklarni maksimal bosinglar. Mana shu issiq havoda xizmatdamiz. Biz so'rayveramiz mana shu yerda turib olib hammasini. Sotdingizmi? Sotmoqchi. Nechchiga? 90. Yili? 94. 2014 90 ga sotilmoqchi. Nomer olib qola olmadik, ketib qoldilar. Cobalt. Sotdingizmi? Aka aytmang. Mexanika. Aytmadilar akamiz, deb bor edi. So'rayveramiz boricha. Sotildimi boshliq? Sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 46. Yili? 2016 46 ga berilmabdi. Rahmat. Nomer berib yuboring iloji bo'lsa agar. 91 lik. Aytavering. 470 42 08. 2016 46 ga bermadingiz. 136 ming yurgan kraska. Kraska orqa eshiklarda hozirroq. Bor, kraska. Qayerdagi mashina? Yakkabog'da mashinasi. 2016 46 ga berilmabdi. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. BAV M7 luxury avtomobilimizni sotib oling, biz sizga Jack M3ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan, aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Ikki bog'da mashinasi 2016 46 ga berilmabdi. Sotdingizmi akajon? Qanchaga? 55. Yili? 7. 2007-yil Nexia 1 55 ga chiqib ketyapti. Manaqa Nexia 1. Sotildimi akajon? Nechiga? Nechiga? 34. Yili? 2003. 2003 34 ga baraka bo'ldi. Xizmat qilsin yaxshi kunlarda.
Ko'ringlar, 2003-yil 34 millionga baraka bo'lyapti. Realni. Chiroqchidan hech bir Nexia birlar arzovlari degan yurtdoshlarimizga. Tamam. Sotildimi akajon? Nechidan qaytardingiz? 58 ga bermadingiz. Yili 12. 2012 330 ming yurgan. Kraska. Petnovga bor. Nech pul qilib berasiz? Olmuş bo'lsa beraveraman. Nomerini aytib keting. 88 lik. 804 76 74. Qayerdagi mashina? Shahr Sabzdagi mashinasi. Charchamang. Telefon qilib olasiz xaridorlar bo'lib qolsa bemalol. Sotildimi aka bu? Sotildimi? Olyapman, ha. Aqaytish xohlashmayapti. Mayli, nima ham deymiz. Hozir 1 minut. Qaysi biri? Sotdingizmi akajon? Nechiga? 25 million 500 ming yili? 2006 barakasini bersin. Da, da. Salom yollab qo'ying mana ko'rsatuvchilar bor ekan-ku bizani ham. Xo'p, endi qana hammaga salom. 25 million 500 ming. 2006 yil 25 million 500 mingga Matiz. Damas, mikrofonni ushlang aka, dam oling hozirroq. Yangi Damas 2024 5 probek. Xo'p. 101 million so'm salondi puli. O'zini pulni bersa bo'ldi sotadi. Bo'ldi, olib ketursin. Nechini ko'rdi? Ko'rgani ham yo'q. 100 million, 99 million qilyapti. Bermayapsiz. Yo'q. Xullas, ras, pachka damas. 100 million bersin, bo'ldi, olib ketursin. Nomer. 91 lik 460 05 lik 9. Zararga bo'ldi shuni 100 dollar, ha? Ha. Bonusiga. Charchamang. Nima qolar? Xo'p, 100 dollar zarariga so'rashyapti. Ko'ramiz. Nech sotdingiz aka? Qaytyapti. Nechidan qaytardingiz? 28. 28 ga bermadingizmi? Nechchi bo'lsa sotasizlar? 30. Nomer. 98. 88 lik 811.97. Qayerdagi mashin? Chiroqchi. Chiroqchi mashinasi. Xo'p. Sotildimi akajon? Nechidan qaytardingiz? 52. Sotmadingizmi 52 ga? Nechchi mo'ljal endi? 9-ida, 2009-ida ya. Videosi chiqadi buni. Ketgan o'zi. 52 ga sotmayapti akamiz. Rahmat. Sotildimi aka? Nechidan qaytardingiz? 52 bermadingizmi? Nechchi bo'lsa sotasiz? Nechchi? 43. 53. Nomer. 90 lik 244 3018. Qayerdagi mashina? Chiroqchi. 53 bo'lsa ketadi. Kraskalari? Yo, yangi. Eshikda bor. Atak suyak butun. 53 bo'lsa ketadi. Marhamat, Nexia 1. Sotildimi akajon Damas? Nechidan qaytardingiz? 105 yili? Pravik? 29 ming navoratlar bilan. Marhamat. 103 ga bermadim deyaptilar. Hamma ishi bo'lgan. Gentra. Nech pul bu? 12200. Yili? 22 ga 23 ko'zibdi. 13 ming yurgan. 13 ming yurgan. Oxiri nechi bo'l? 12 ming bo'lsa beramiz. Nomeringiz? 91 lik 460 0559. Mexanika Gentra, kraska toza. Top toza, to'rtta mexanika balon qo'yilgan, shot spravka bir qo'l salon. Bo'ldi, chiroqchi. Chiroqchining mashinasi. Gazi? Benzinda mashina. Gaz vobshe taqilmagan deyilmoqda. Mashina benzinda ekan. Marhamat. Xo'p. Gentra so'raganlar. Sotildimi akalar bu? Nechchi pul? 28 ga bermadinglar. Nechchi bo'lsa bitadi? 30 bo'lsa bitadi. Nomerini aytib keting birdan hoji bo'lsa. 90 lik 517 56 51. Qayerdagi mashina? Hammasiniki. Hammasining mashinasi. Kraskalari qanday ekan? Bittikda bitnosi bor. Siz telefon qilishadi. Telefon qilinglar, savdolashadi. Nechinchi yil? Qaytardinglar? Sotildi. Ayting sotilgan joydan. 14-chi yil. 98. 98. Kraska toza, bitadi. 98. Kim oldi? Xizmat qilsin yaxshi kunlarga qarang. 2014 211 da yurgan. Kraskasi toza. Toza. 98 ga baraka bo'lyapti. Naqdgami? Naqd. Qayerga ketdi mashina xudodasi? Ko'kdalaga. Ko'kdalaga. Xizmat qilsin akalar. Tarvuzda yurtiga, tarvuzda. Tarvuzchilar yurtiga. Charchamanglar. 98 millionga Cobalt sotilib chiqib ketyapti. Marhamat, realni. Cobalt nechi pul degan yurtdoshlarga, o'zi chiroqchidan nechi pulga olsa bo'ladi degan akalarimizga realni marhamat. Biz so'raveramiz boricha. Sotdingizmi, qaytardingizmi? Charchamaysizmi? Tinchmisiz? Charchamaysizmi? Sotildimi, qaytdimi?
Bu sotilmadi. Qanchadan qaytardingiz? So'ramadi-ku buni. Nechi deyapsiz hali? 15000 kim sanasa beraman. Nomeringiz ayting. 95lik 227 2030. Qaysi marka bu? Donfeng D50. Xo'p, 23 39000 yergan. Metani bor. Metan 2 65000. Qancha yukoladi bular? 3 tonna o'ylab kelib ola. 3 tonna bosib uramiz. Chivullar tayyorlab, yukka masab chiqib, 4 tonna ham ola, balani portlab ketmas. Kanser hamma narsa bor, bular. Kanser, abis hamma narsa bor. Charchamang akajon, bozorga rahmat. Ko'ringlar, bemalol savdolash degan joyi bor. Sotildimi akalar bu? Charchamayapsizmi? Sotildimi? Sotildim. Qanchaga? 38 aga. Yili? 99. 99-yil Nexia 1 38 ga baraka bo'lyapti. Xizmat qilsin, yaxshi kunlar, rahmat. Ana aka, akalarimiz bor bizlar yo obunachilarimiz. 99-yil 38 millionga sotilib chiqib ketyapti. Realnin Chiroqchi mashina bozoridan. Rahmat. Mashina soyaroq kelamiz, telefon qizib ketadi chunki bo'lmasa. O'zi bu bozorda umuman mashina qolmadi. Sardorbek deb qarasiz. Lacetti. Sotdingizmi boshda buni? Qanchadan qaytardik? 76 milliondan qaytardiz. Yili proviga 11. 2011 yurgani? Yurgani 445 million. O'zini proviga halol. 2011 400 millionga 18. 76 ga sotmadingiz. Nechchaki bu? Baloni yangi. 4 ta yo'q. 80 million sotaman. Nomer 91 lik. 320 1672. Qayerdagi mashina? Yakka bog'da. Yakka bog'da mashina. Kraskalari? Suyak butunmi? Charchamay, rahmat. 76 ni ustiga qo'shinglar baraka bo'ladi. Lacetti 400 ming yurgan. Sotildimi boshliq bu? Sotdingizmi boshliq? Qaytarib tagamiz. Kayfiyati yo'q. Sotolmagan. Xo'p. Sotildimi bu? Qaytibdi. Sotilmabdi. Rahmat aytganingiz uchun. Sotildimi? Qanchadan? 50 Nexia 59. Sotdingizmi uni, qaytardingizmi? Qanchaga? 95 million. Yili proveg. Yili 2024 provegi necha? 22000. 22000. 90 nechiga? Baraka bo'lsin. 95 ga deydi. Qatilgan joyidan. Nechidan qaytdi xullas? 30 dan qaytdi. Nechi bo'lsa ketadi? 30 dan balandi. 32 lar bo'lsa ketadi. 99 940 29 95. Qayerdagi mashina? Bozordagi. Bozor. Yaxshi, motor, korobka zadnimos? Chopka, kel javob. Mana klinti ham chiqdi birdan. 30 million tepasi gaplashadi. Barter ham gaplashadi. Mana aka Nexia chakalar. Sotildimi akalar bu? Qanchadan? 58. Yili? 2012. 2012 200 ming yurgan 58 ga bermadinglar. Kraskalari? Toza aka. Nechi bo'lsa sotasiz? 58 bo'lsa sotasiz. Yana berasiz 58 ga. Nomer? Nomer 90lik. 90lik 441 2722. Charchamay. Qayerdagi mashina? Kitobni mashinasi. Telefon qilinglar, bemalol savdolash degan joyi bor. Nexia 2. 58 ga sotiladi deyapti. Sotdingizmi, qaytardingizmi? Nechidan? Yili? 2012 59 dan qaytarasiz. Nechi qilib berasiz endi? 60 bo'lsa. 60 bo'lsa, nomer? 99 li. Aytavering. 211 5188. Qayerdagi mashina? Qarshi. Qarshi. Kraska? Bor. Suyak? Suyagi butun kraskasi bor. Tekshiraverasiz, bemalol, bexijolat. Jiguli 07 mi? Sotildimi boshliq bu? Qanchani ko'rdi? 15 ga bitmabdi. 15 ga baraka bo'lmabdi. Nechini ko'rdi? 10 millionga bermadingizmi? Nechchi bo'lsa endi? 12 bo'lsa beramiz. Nomeringizni ham aytib keting. 33lik 724 2002. Qayerdagi mashin? Ko'kdalani. Ko'kdala, charchamang. Marhamat. Jiguli so'rayganlar. Nexia 1. Sotildimi akalar? Qanchadan? 28 dan. Bermadingizmi 28 ga? 96 yo'q. 30 dan bitta beraman. 96-yil 28 ga sotilmadi. 30 baraka bo'ladi. 30 lar bo'lsa bo'ladi. Nomer? 90lik 444 0778. Aloqa qilasiz. Motor korobka. Qilingan hammasi azur bo'lgan, shotki. Xarajati yo'q mashina. Beraverasiz xullas, xaridor chiqsa. Charchamang. Telefon qilaveringlar. Ismi? Xo'p, ayo.
ikkamiz qo'yishni xohlamayapti mayli. Mashina ko'p akalar juda ham. Chiroqchi mashina bozoridan sotilgan va qaytgan o'sha narxlardan bitta qism tushirdik qo'ldan kelgancha. Maksimal videolarga like qo'yinglar. Kanalda kimdir mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsa, o'ng tarafda podpiska bor, obuna tashab qo'yinglar. Ozgina mehnatimizni qadrlab, likelarni bossasiz degan umiddamiz. Hammaga rahmat, chiroqchidan sotilgan va qaytgan o'sha narxlardan bitta qism bo'ldi. Poddeshka qilib turgan hammaga rahmat. Yaxshi kunda ko'rsaylik. Havoni ochin jarko. Bo'ldi, boshqa gap yo'q xullas. Ketamiz uyga qarab endi. Rahmat.